O'zbekistonda shartli ravishda UDO bo'yicha muddatdan oldin ozod etilgan shaxslar ustidan nazorat kuchaytiriladigan bo'ldi. Sud belgilagan qoidalarni buzganlarga endilikda qo'shimcha cheklovlar qo'yiladi yoki ular jazoni davom ettirish uchun qayta qamoqqa yuboriladi. Oddiy qilib aytganda, tartibli bo'lsang yengillik, tartibni buzsang qamoq. Agar mahkum muddatdan oldin ozodlikka chiqqan bo'lsa, endi uning yurish-turishi juda qattiq nazorat qilinadi. Ilgari nazoratda ba'zi bo'shliqlar bo'lgan, endi hammasi aniq qonun bilan belgilab qo'yildi. Agar UDO bilan chiqqan odam sud tomonidan qo'yilgan taqiqlarni, masalan, kechqurun uydan chiqmaslik, ichkilik ichmaslik yoki ma'lum joylarga bormaslik qoidalarini buzsa, uning so'rovi qisqa bo'ladi. UDO bekor qilinadi va u qolgan jazosini o'tash uchun yana qamoqxonaga qaytariladi. Yangi qonun loyihasining ijobiy bir tomoni ham bor. Agar ozodlikka chiqqan shaxs berilgan imkoniyatdan to'g'ri foydalansa, ishlasa, mahallada o'zini yaxshi tutsa va tartibni buzmasa, unga qo'yilgan ba'zi cheklovlar muddatdan oldin olib tashlanishi mumkin. Ya'ni davlat unga ko'proq erkinlik beradi. Qisqa xulosa qiladigan bo'lsak, ilgari nazorat biroz bo'shroq edi, endi bu kuchaytiriladi. Probatsiya xodimlarida aniq, konkret nazorat qilish uchun qo'llanma bor. Maqsad ko'chaga chiqqan sobiq mahkumlar yana jinoyat qilmasin, tinch yursin. Siz bilan har on Qudrat Bobojon.